farg'ona viloyati oltiariq tumani ichki ishlar bo'limi boshlig'i rasuljon yo'ldoshev ikki nafar piyodaning o'limida gumonlanmoqda ichki ishlarga yaqin manbalarning aytishlaricha sobiq boshliq mast holda boshqargan avtomobil to'qqizinchi may kuni yarim tunda farg'ona shahri markazida ikki nafar piyodani bosib ketgan bu voqea tafsilotlari bilan men sadriddin ashur oltiariq tumani ichki ishlar bo'limi boshlig'i rasuljon yo'ldoshev boshqargan avtomobilning piyodalarni bosib ketgani haqidagi xabarni farg'onalik tadbirkorlardan biri militsiyada ishlaydigan tanishining gapiga tayanib ozodlikka aytdi bu voqea to'qqizinchi may kuni sodir bo'lgan ekan shahar militsiyasida ishlaydigan tanishimning aytishicha olti ariq tumani ichki ishlar bo'limi boshlig'i kechasi soat o'n birlarda ayol kishiga tegishli bo'lgan lacetti avtomobilini mast holatda boshqargan u farg'ona shahrining sobiq karl marks ko'chasida yo'lda ketayotgan piyodalarni katta tezlikda urib yuborgan va voqea joyidan qochib ketgan piyodalardan biri o'sha joyning o'zida jon bergan va yana birini tez yordam olib ketgan deydi tadbirkor uning aytishicha bu voqeadan so'ng o'tazi tezkor tadbir natijasida militsiya boshlig'i boshqargan avtomobil qo'lga cool olingan avvaliga militsiya boshlig'i mashina rulida ukasi bo'lganligini aytgan ekan tanishimning so'zlariga ko'ra u shu yo'l bilan jazodan qutulib mansabida qolishni va tanish bilishlari orqali ukasini qutqarib olishni o'ylagan bo'lsa kerak lekin avtomobil salonida bo'lgan ayollardan biri mashinani rasuljon yo'ldoshevning o'zi boshqarganini tergovchilarga aytib qo'ygan shundan so'ng boshliqni ishdan olishgan ekan dedi militsiya xodimi oltiariq tumani ichki ishlar bo'limining ismi sir qolishini so'ragan mulozimi ham yo'ldoshev ishdan olinganini tasdiqladi munozim voqea tafsilotlaridan xabari yo'qligini qo'shimcha qildi farg'ona shahar tez tibbiy yordam kasalxonasining o'zini tanishtirmagan shifokorlardan biri bu avtohalokatda jarohatlanganlardan biri jonlantirish bo'limida o'lganligini tasdiqladi mo'minov degan odam jonlantirish bo'limida besh kun yotdi lekin uning hayotini saqlab qolishning imkoni bo'lmadi juda ham kuchli zarbdan bosh qismi umurtqasi va ichki a'zolariga qattiq shikast yetgan edi dedi shifokor farg'ona shahar prokuraturasining o'zini tanishtirmagan mulozimi rasuljon yo'ldoshev ustidan jinoyat ishi ochilganini inkor qilmadi mulozim yo'ldoshevning hibsda yoki qamoqda ekanligi to'g'risida axborot bermadi o'zbekistonda qonunlarni militsiya xodimlarining o'zlari tomonidan buzish holatlari ko'p uchraydi hamkasblari tomonidan gunohi kechirilishiga o'rganib qolgan militsiya xodimlarining avtomobilni mast holda boshqarishi odat tusiga kirib qolgani aytiladi o'zbekistonda ichki ishlar tizimini tubdan isloh qilish jarayoni boshlanishi kutilmoqda